Mana shunga bitta Gentra beradigan. Ketdi, mashina olaman hozir. Faqat originaliga beradi, подделка siga emasda, uka. Iya. Original yengilliklar faqat bizda bo'ladi. Bu yengillik radiator sotadigan do'konchilarimizga, отопление tizimini qaytadan remont qilib, yangidan yasaydigan ustakalarimizga aynan qulay bo'lgan yechim bo'ldi. Mana bunaqa секционный radiatorni yechayotganda ключ uchi yedirilib ketardi. Keyin mana bu yog'i сварка qilinganda ruchkasini sinishi yokida ruchkasini yecholmasligi, tor пространство da bu ruchka xalaqit berishi do'konchilarni eng katta bir og'riqlaridan bittasi edi. Bunaqaga mana komplektida mana bunaqa kichkina ruchkasi ham bor, bu ham ruchkasi kirib chiqadi. И komplektida mana bunaqa шестигранник, buni qotiradigan ключ i ham chiqadi. Keyin katta ustakalar, prorablar bilishadi. Shogird nima ko'p narsa yo'qotadi? Ustani anjomlarni yo'qotib qo'yadi. Ha, Nero injener atelyesi bunaqa yechimlarni ham bajardi. Instrumentlarni xavfsiz g'ilofga solib, keyingi obyektinglarga bemalol yetib borishiga, xudo xohlasa, bu narsa xizmat qiladi. Asosan черновой remont ketayotgan paytda отопление tizimi qilinayotgan zonalarda hamma yoq simon suvoq bo'ladi. Ko'p instrumentlar yo'qolishini ham sababi bir xil qora yokida kulrang instrumentlarni hisobiga. Shunga instrumentlarni yo'qotmasligiga фосфорный ranglar ham bekorga qilinmadi. Eng asosiy buni texnik yechimi mana bu головка si CRV, xrom vanadiumdan qilingan, ya'ni metall qizitilayotgan paytda состав iga xrom qo'shilgan. Bu narsa kalitlarga, yaxshi instrumentlarga qo'shiladigan состав hisoblanadi. Sodda tilda qilib aytganda, kuchli bo'ladi va egiluvchan bo'ladi va o'zini formasiga qaytib keladi. Moskvich ressoridan yasalgan bu kabi ключ lar ko'p sinib ketishi va keyin o'zimizdan ichingdan ko'p so'rashadi. Ha, shunaqa. A bu narsani фабричный si bormi, yo'qmi deyishadi. Mana фабричный si mana bunaqa kesilmali bo'ladi. Buni ham Abdurahmon Har bir seksiyasini, qaysi seksiyaga yetib kelganligi to'g'risida ma'lumot beradi. Ha, молодец. И keyin kichkina пространство da ham, ya'ni kichik maydonda ham ishlatishga qulay bo'lgan mana bu ruchkasi, xudo xohlasa, ustakalarimizga, do'konchilarimizga ayni muddao yechim bo'ldi deb o'ylayman. И keyin ustakalar bu mahsulotimizni tekinga hadya sifatida olmoqchi bo'lsanglar, bitta challengeimiz bor. Mana bu Nero Gruppa Wasserman расходомер ный kollektorini установка qilasizlar. Birinchi 10 ta установка qilib, reels joylab, bizani отметка qilib, eng ko'p layk olgan birinchi 10 talikka shu ключ komplektimizni bizdan hadya bo'ladi. Sharti juda ham oddiy, oson va profilimizni shapkasida ko'rgan bo'lsangiz, g'oliblar qatoriga qo'shib qo'yamiz. Maqsadimizni mohir va talantli muhandislarimizni, o'zbek o'g'lonlarini xalq tanishligi uchun kichkina bir reklama bo'ladi.